Yo, hammaga salom do'stlar, sizlar Zevski. Ну, Zevski emas, uni emas. Skin yo'qligini o'ziga sabablar bor, chunki va xullas shunaqa gaplar deb. Короче, man anchadan beri YouTube'ga kirmagandim, telefon ishlamagandim, vaqt bo'lmayotgandi. Bir kun, ya'ni bugun qarasam, aktivni bomba qilishasizlar. Agar shu videoni orqasidan shunaqa aktiv bomba bo'lsa, man har kuni video chiqarishga va'da beraman. Unda biza boshlaymiz. Bilaman, yangi videolar 3 hafta oldin chiqdi. Ya'ni eng oxirgi video. Bu juda uzoq bo'lgani shuning uchun uzr, 3 haftadan keyin chiqar ekanmiz. Unda videoni boshlaymiz. Unda daraxt to'pini, daraxt. Nima deyapman? Tilim keyin bosgan emas. Ey! Va, o'g'lim to'g'irla, брат. Брат, o'zing yotam yo'q, bu mollarni o'ng'arib qaytirib. Ma. Ma. Nima bo'lyapti? Короче, bo'pti, moltog'ani qiynamaymiz. Да, ну так. Qiynaymiz endi, daraxtni ko'rgani o'zi ham ishoninglar. Qo'lasizlar. Nima bu yerda hamma bular bunaqa teskari? Bilmayman. Прикинь hammasi. Agar Vladon hamma shunaqa teskari bo'lib qo'ysa, man ishoninglar, bu dunyoda ne bu yerdan chiqib ketaman. Man Herobrine mamlakatga kelaman. Qo'yjuni, negr qo'yjuni. O, sanduq. Yaxshi. Ну, no'rim narsalar, bo'ldi, eng keraklisi bu ham kerak. Bitta yondirgalka olamiz. Endi kiyim olamiz. Yaxshi, yaxshi, ancha rivojlanib oldi, boshlanishga. Yon. Yo, what the hell? Lan qaranglar, yurishdi. Yo, animatsiya zo'r ekan. Bitta nima bo'ldi? Nima bu? Shu просто bitta o'tkazib shunaqa narsalar qo'shishni bilmadim lekin. Hozir hamma bittadan mayda narsa. Iya. Nima? Bomba ku. Filan, yuboramiz ko'tini. Mana, mana. Nima bu? Nima bo'ldi o'zi? Ko'zim ko'rmayman, nima bo'ldi o'zi? Ko'zim ham ishonmayman, siydi o'tishini. Ye, ye. Ye, ye, ye. Ye, ye, ye. Unaqa qilasiz? Ye, qilasiz? Ye. Nima bo'ldi? Man telefon qotyapti ekan. Uzr buning uchun. Kameraga uzr. Yana bir nimadan ketdi. Bir qazlar bu narsa o'zim bilardim. Ha, nima qilaman ekan, ha? O, shadi ham. Ah, buncha Steam turamiz buning uchun. Hamma ashi negr qo'ydi. Bo'ldi, всё. Hozir yana tanasi yog'och anaqa yasab ketsa, har bir shu. Versak. Короче, uncha tilim kelmayapti, buning uchun uzr hammalardan. Xo'p. Video qilganida like bo'lmay qo'yinglar, chunki men yo'lgacha bir kun bo'lishim kerak. Ya qo'yganlar sekundiga 100 ga bo'lib ketyapti. Bunaqa insonsizlashtiramiz. Hozir men tosh topsam, sizlar kanalga obuna like bosasizlar. Men nima dedim? Endi kanalga obuna like bosinglar. Sizlar ta'sir e'tiborlar. Lekin kanalga obuna bo'lib like bosib qo'yishinglarni iltimos qilaman, chunki juda yangi bor. Endi video har kuni taxminan hamma bo'sh bo'lgan kuni, ya'ni yakshanba kuni soat yo'q, yaxshisi 2 kun qoldi. Man shanba kuni maktabda bo'laman. Qo'shimcha darslarim bor shanba kuni ham. Shuning uchun kelinglar. Har dushanba или dushanba kuni qo'shimcha darslarni, ya'ni kursni to'garak shu, o'yla so'kib yubordim. Va bizlar maktabda ishlaydigan ashi degan so'z ham so'kinish kerak, chunki biz bola negrda. Agar shu videoni biz bola ko'ryapsa, ko'rgan bo'lsa, ertaga ko'rsa, ha, super bo'lib. Nima biz negr deding desa, obunachilar deydi. Shuncha kanalga obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. To'xtanglar. Mana, ha, bo'ldi. Кирка ham olamiz. Let's go! Bo'ldi, yetadi shu. Yaxshi o'rgana olmayapman hech shunga. Qani кирка da kavlashimizni ko'raylik animatsiyada. E. O, серьезно, monqonlar. YouTube. Qanday chiqamiz? O'tiraman, shundoq kamerani to'g'ri olay. Bola, agar bu videoni chiqsin chiqishni olasizlar, albatta meni har doimgi so'zim 5 ta like. Endi nima 5 ta like ko'rsan desa aktiv yo'qda. Yo, what the heck? Ma. Nima bor shuni teskari qo'ygan? Savolim borda. Men modni bagimikin? Ma. Bo'pti. Anaqa. Pechka yasab, rivojlanishga harakat qilamiz. Agar sizlarga yangi video, bu boshqa video, всё, boshqa video o'ylab qo'ydim. Agar roz nomini aytib qo'ysam, uncha qiziq qolmaydi. Mayli, sizlar uchun aytaman. Sizlar uchun shunaqa sifatli kontent. To'g'risini aytsam, nomi oddiy piyodadan o'lmas qurolga aylanay degan video chiqarmoqchiman. U albatta sifatli bo'ladi va anaqa uni premyera qilamiz. Agar shu video chiqishini desanglar xolos. Unga previewdan bormi? Chunki men previewchiman. Albatta previewchiman deyim. To'xtanglar, to'xtanglar. To'xtanglar. 1 minut, 1 daqiqa bo'ladi, buni qaranglar. Hozir biz shunda aniq Steve'imizda haqqi, ya'ni Minecraftda o'yinchimizda qoyili qo'ylatishib yuborgan. Qoyil! Balanddan sakir. Короче, bolalar. Video yoqadimi? Qaranglar. YouTube. Nima bu? Buni qaranglar. Yugursam nima bo'lyapti? Me! Buni qaranglar. Me, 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 me. Ana sizlar uchun shunaqa sifatli modlarni qo'shganman. Agar shu videoni ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, 5 ta like, let's go. Biz aytmadan qo'rqmaymiz, chunki bizlar full ovqat. Eshityapsizlarmi? Xirabrimi? Nima bo'ldi hozir? Kommentariy yozib qoldilar bu nimani o'ziligini. Qo'ymaydigan meni o'ldirgan kimsingina? Yo, блядь, bunaqa yomon haylar olmaymiz. Astag'firulloh. Astag'firulloh, kech bo'ldi. Uyga kirish kerak. Nima olsang, hayotda kech bo'ldi. Hazillashdim. Men просто bu ovozni qo'yib qo'ydim. Qo'ydim. To'g'ri, montajga qo'ydim. Albatta bu video montaj qilinadi, lekin uncha sifatli montaj qilinmaydi. Endi montaj nimani bilmayman. Ya, серьезно? Bu ko'z oldingizda qo'yib. Nima? Boshimga tushmadi. Agar ashuna degan ishoninglar. Merdan chiqib ketdi. O, men merdan chiqib ketdim. Nimalar qilgan bo'lardim? Ya zombi. Ya! Baby! Mr. Baby! Mr. Baby! Baby kallalar. Ya baby kallalar. Baby, baby. It's baby. Ya baby bo'lmalaring. Havayingga. Qani? Ay, zabam yetib olmayapti. Bunaqa kelish erkakmisanlar? Mayga tur. Zabam qo'lim yetib turmayapti. Ay, yaramaslar. To'xtanglar. Yo. Ne qo'lli? Maki, uzasanmi? Короче, bizlar shu yerda to'lov qilamiz, albatta pauzada. Qilib chapa chalaman. 1, 2, 3. Qarab turinglar. Bu mana siz bilan bu albatta chit tartib. Ya. Bu neglar qachib qolmasin deb birodar. Qarashmay yo'la onalarni. Endi qo'yib. Let's go. Biz ozoddamiz. Nima dedim hozir? Ozodlikdamiz demoqchidim. Ketdik, boramiz. Qarlar suzishdi. Прикинь. Tez suzishni ber, tez suzishni ber. Evet, Pekin tez suzishni. Ha, sen ishing shu yarim deylik. Kut. Uzr, so'kib oldim. Bu albatta hazil edi. Bola kanalga obuna bo'linglar. Video shuncha 15 minutlik qilamiz xolos videoni, chunki stop nima bu? Bola, ovoz eshitilmagan bo'lsa, buning uchun uzr emas. Sizlar mening kanalimga obuna bo'lmadinglar. Let's go. Anihoyat bizga eng kerak narsa tushdi. Bu ham yo'q ekan. Bola, zerikib ketdi-da. Necha minutda nima qilamiz? Uyatsiz. Voy, o'la, endi mulchilirma. Uni mulchiling va buni qilib olamiz. Ma. Ana, zo'r animatsiya ekan buning uchun. Rahmat. Qo'shiq 15 ta jon bo'ladi bular. Bizga ko'p jo'shgan jon. Chunki bu qaranglar. Mana jonim nimaga ko'rinmayapti? Ko'rinmayapti. Balki o'zim skinim yo'q egidir. Men bu modni o'zim yasaganman. Jon ko'rinuvchi modni. Faqat o'zim skinimni ko'rinadi bu. Sizlar bu modni o'rnatsanglar, joninglar sizlarni o'zinglar ko'rinmaydi. Lekin Malikni o'rnatib o'ynasanglar ko'rinishi mumkin, chunki Malik qilganman. Agar xohlasanglar, sizlarga ham shunaqa mod yasab berishim mumkin. Nega batanani o'ldirib olsak? O, ana oz qoldi, oz daqiqalar. Yaxshi, agar web kamera bilan video olaman. Серьезно, o'g'il bola gap. Faqat kulmaysizlar, kulmaysizlar. Yo'qman. Agar shu videoga 100 ta like yig'ib bersanglar, men albatta web kamera bilan video olaman. Erkak erkak. Ishonmaysizlarmi? Menga похуй. Ishonmasanglar, menga shu gap. Menga похуй. Bilib sizlar yangi o'tirgan o'g'illar. Sizlar ko'ta am Abbola hazil o'g'illar. Yanamizda. Uni o'shga ketdi, kamera video tugadi, tugadi, bolalar, tugadi, tugadi. Pon qilib tugab qoladi. Boshqa Mana. Ya kichkinaligi bosib bo'lmayapti. U barmoq kattada barmoq. Endi erkagimizda erkak barmoq katta bo'ladi. Agar kanalga obuna bo'lmasanglar, mana shu bilan sizlarni so'yib tashlayman. Unda video tugadi. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Sizlar bilan man Sevskin bo'ldim. Xayr.